Bilaman, yangilar narxi ancha baland. Lekin ozgina bo'lsa ham yurib bo'lgan, 30 ming dedingizmi? 39 ming. 39 ming yurib bo'lgan aka. Краска si toza. Tekisga baraka. Yo, tekisga pasayib ketadi, Muhammadjon. Unaqa narxga bermadik, lekin sizni obunachilaringizga 27 300 ga qilib beramiz, ma'qulmi? Aka, bitta bosib yuboraylik, 27 mingga sotilib ketsin aka, rozi bo'ling, 27 ming. Bo'ldi, xursandchilik bilan bo'ldi, sizni obunachilaringizga Akalar, chempionlar uchun иномарка Namanganda BYD chempion. Oyatullo aka, bu BYD chempionni bizni kuzatuvchilarga bitta tanishtiring, keyin narxini siz bilan astoydil gaplashamiz. Muhammadjon, bu BYD chempionimiz gibrid bo'ladi, запас ход 1200 kilometr. Mashinamiz ходовой lar bo'lgan, to'rtta yumshoq balon, тонировка ruxsat, русификация, YouTube, Google hammasi ishlaydi. Toza чехол lar bor. Mashinamiz minishga tayyor. Aka, bu chempionni bizni kuzatuvchilarga qancha qilib berasiz? 27 400 ga Yo, sizni kuzatuvchilaringizga qilib beramiz. To'xtang akalar, 27 400 deyaptilar, lekin bizni kuzatuvchilar juda yam tez bosib yuborishadi buni. Man kuzatuvchilarga maksimal darajada narxini tushirib berishga harakat qilganman aka, 27 000 tekisga pul berishadi. Yo'q aka, u narxga pasayib ketadi. Yo'q aka. Yo'lida aytdim sizni obunachilaringizga. Bilaman, yangilar narxi ancha baland. Lekin ozgina bo'lsa ham yurib bo'lgan, 30 ming dedingizmi? 39 ming. 39 ming yurib bo'lgan aka. Краска si toza. Tekisga baraka. Yo'q, tekisga pasayib ketadi, Muhammadjon. Unaqa narxga bermadik, lekin sizni obunachilaringizga 27 300 ga qilib beramiz, ma'qulmi? Aka, bitta bosib yuboraylik, 27 mingga sotilib ketsin aka, rozi bo'ling, 27 ming. Bo'ldi, xursandchilik bilan bo'ldi, sizni obunachilaringizga Akalar, Oyatullo aka bilan ko'rdinglar, 27 mingga kelishib qo'ydik. Срочно bosib yuboradigan joyi. И bunaqa chempionlarning narxi ancha baland, bilasizlar. И buni funksiyalarini BYD chempion minadiganlar o'zi juda ham yaxshi biladi. To'liq обзор ni akani kontaktlarini pastda qoldiramiz, to'liq ma'lumotni berishadi, bemalol tekshirib ko'rib, o'zingiz xohlagan ustaga olib borib ko'rsatib olaverasiz. И bunaqa chempionlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizni kanalga a'zo bo'lib qo'ying и layk bosib, chempion qidirib yurgan o'rtog'ingizga jo'natib qo'ying.